Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat do'stlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, biznesni boshladik do'stlar. Videoni bafurja tomosha qilsalaringiz do'stlar, nima uchun bu mashinaga minib kelganimni sizlarga padromni tushuntirib o'taman do'stlar. Unda kuzatishga davom etamiz. Mana do'stlar, xudo xolasa ichkariga mana samo ortishlari biz sizlarga addushuq turib ko'rsatamiz, qanaqa ortayapti, nechta ketyapti. Sheroz ukamiz bilan ko'rsatamiz sizlarga do'stlar. Mana shu riyatlarga pastlarga 6 ortayapmiz. Padriyatiga opshi, tepaga bitta donasi yetmay qolyapti. Necha kelyapti degan? 5 tami? 5 ta kelyapti mana do'stlar, ko'ryapsizlar? Samonlarimiz o'ta qaynoq, ichiga bug'doylar ham aralash do'stlar. Buni unutmangizlar. Mollaringiz yegan paytda kekirmasdan ulojisi yo'q mollaringiz. Shuning uchun mana shu ekranning tagidagi nomerlarga zvonoq qilasizlar, ofitsiyalarga nomerlarimizni qoldiramiz. Mana shu Muhammad Yusuf nima deydi? Telefon nomerlariga zvonoq qilsalaringiz, biz sizlarga addushu samonlarni yetkazib berishga harakat qilamiz. Xohlasalaringiz ichiga samsalargacha olib beramiz. Jizzax samsalari bor-ku, kosa samsalari deymi? Atrofni ham ko'rsatamiz. Atrofni ham bitta ko'rsatib olasiz, mana qanaqa qo'llaringiz. Eng qaynoq samonlar, yesa maza qiladigan samonlar. Mollaringiz shekir bormasdan iloji yo'q bu samonlar yemasdan. Ortayapti, yaqti ham ko'rsatdi. Lekin faqat urgutlik akalarimiz kelib turib samonlarni ortiladi do'stlar. Buni yegandan keyin yem ham berish vabshim shart emas. Mana shunda yem umuman shart emas. Videolarga bitta-bitta like bosib, portlatib tashlasangiz, juda zo'r bo'ladi. Loysa qishloqdagi yemxonalar yopibdi. Mana shunda kim yemayotgan bo'lsa xato qilayotgan bo'ladi do'stlar. Yemxonadagilar ehtiyotmangizlar, bu samonlarni quruqdan quruq qo'yganimiz yo'q bizaga. Xalqqa. Undan kuzatishga davom etamiz do'stlar. Oh, do'stlar mana işte devam ettiremez yani bir qator qani bir qator qopdi xudo xolasa hozir to'ldiramiz buni do'stlar sizlarga gradusni aytib o'tamiz tepadagi quyoshning gradusi danni momentga yerga samon bilan aralash issiq yer bilan aralash sizga aytib o'tamiz danni moment telefonimiz ko'rsatyapti 40 gradus ko'rsatyapti lekin ob-havoni o'lchovchilar ham boyagi obitcha aytadigan gidrometrga deydi-ku xuddi o'sha gidrometrga desa naq 50 bo'lsa kerak hozir danni momentga biz oftobga nagilib pesharamizni terimiz oqib pishyamiz. Hozir mana bu tarafga mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz do'stlar mana. Operator bitta ana uni yaqinlashtirib ko'rsatasiz mollarni mana. Kameramiz ham o'ta bomba kamera do'stlar. Aqqol tayigacha mol yotadigan joygacha nimani yeyapti, nimani qavshiyapti hammasini ko'rsatib beraman sizlarga. Do'stlar, mollar ham issiqqa qolib ketgan juda qiyin vaziyatga hozir. Suv yo'q, naq cho'lga qolib ketyapmiz bu yerga. Hozir mana shu samonlarni ortib olib turib urugga qarab jo'naymiz do'stlar. Xudo xolasa sizlarga ko'rsatamiz qanday bo'lyapti, nima bo'lyapti biznesimiz. Kuzatishga davom etamiz. Oh. Do'stlar, mana charchadik lekin bor-ku. Rossiyaning ishi hech qanaqa ish emas. Bizni ko'rib turadigan jarlik, qayroliq, xullas. Quyi Algar mahallasi, mana shu territoriyalar. Ko'rib qo'ysa mana shu video mana zattarin qilib ortdik. G'usga borib ishlagan aka-ukalar juda yaxshi biladi, lekin g'usni ishi ham ishlam emas. Mana samonni bitta ortib ko'rsalaringiz, addushu yerga mana qolasizlar do'stlar. Hozir oyoq qo'lga jo'nqamadi, xudo xolasa endi ketishimiz kerak. Urukka qarab jo'nashimiz kerak do'stlar. Videolarimizni o'tkazmasdan umuman qo'ymaymiz do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ringizlar, qanaqa bo'layotganligini. Sardor bloger qanaqa ahvolga tushganligini do'stlar ko'rib qo'yingizlar. Mana biz samon biznes boshlaganmiz. Ekran tagidagi videolar raqamlarga bemalol zvonoq qilasizlar, sizlarga samon biznesni o'z qo'llarimizga olib borib beramiz do'stlar. Yigitcha yiqilib qoldi mana. Unda keyingi videolarda ko'rishguncha yurtdoshlar, hammaga omad bo'lsin.